Hech narsa kerak emas. Yo'q. Shu. Hazillashma. Yo'q, hazillashganim yo'q. Yo'q, qancha bo'ldi? Yo'q. Hech narsa kerak yo'q, бесплатно olgan. Yo'q, Yo'q, серьезно. Qarz bo'lib Yo'q. Платно? Nimaga? Shunaqa. Pulga-ku. Yo'q, бесплатно. В смысле, там написано, что Нет, там много чего написано. Бесплатно все. Yo'q, menga ko'rsatmayapti, aka. Sog' bo'ling, aka. Nega unaqa bu? Man shuni tushunmayapman, aka. Bo'pti. Hech narsa bo'lgani yo'q. Rahmat kattakon. Nega o'zingiz bo'lgan? Yaxshi. Бесплатно? Rahmat, aka. Bugun start bo'yicha ishlaymiz. Biznes klassni mashinasida startda ishlaymiz. Boshladik, o'rtoqlar. Kutinglar, zo'r bo'ladi. Yo'q, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Tinchmisizlar? Assalomu. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biznes chaqirdingizlarmi? Yo'q, start. Startmi? Startda boramizmi? Ha. Ha, mayli. Qanday? Zaryadga qo'yib turaversan bo'ladi. Zaryadka bor, o'ng tarafdan, chap tarafdan suvlar bor, ichsangiz bo'ladi. Wi-Fi bor mashina ichida. Bluetooth kerakmi muzika uchun? Yana 1 kilometr yuramiz. 1,5 mi? 1,6 ekan. Ha, o'zimizdan ketib qolamiz. Ha, yaxshimisizlar? Ha? Shunaqa narsa bo'lganmi, yo'qmi? Yo'q. Mana shunda otini o'qiyapman. Bunaqa mashina kelayotgan ekan. Mehmonlar, xush kelibsizlar. Chap tomondan ehtiyot bo'lasizlar, o'ng tomondan chiqasizlar. Necha bo'pti? 10. Hech narsa bo'lgani yo'q. Rahmat kattakon. Nega o'zingiz bo'lgan? Yaxshi. Бесплатно? Rahmat, aka. Qancha onis hisob bo'lsa? Charchamanglar. Ochib berishini shart emas, aka. Mana shu zaryadkasi yo'q edi. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Uzr, man kirolmadim. U tarafda. Yo, yaqin edi o'zi, mana shu tarafdan chiqdim, birinchi podyezdda edi o'zi. Ha, yaxshi. O'ng tarafdan, chap tarafdan suv bor, Wi-Fi bor mashina ichida. Harorat normalmi? Mashina ichida. Start bosdim. Startda. Yaxshimi shunaqa mashinalar kelsa startga? Shunga hayron qoldim. Biznes klassda bo'lmasmidi bu? Bu biznesda premyerda, ha. Oldin qayerdadir ko'rganman deb Да, seriallarda. Topolmayapman. Serial. Bo'ling, charchamang, aka. Rahmat, ishlaringiz omad sizga. Rahmat. Hech narsa kerak yo'q, бесплатно aka. Yo'q, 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 серьезно. qarz bo'lib Yo'q. aka. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Rozi bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. O'ng tarafdan, chap tarafdan suv bor, ichsangiz bo'ladi. Undan tashqari zaryad устройство bor, Wi-Fi bor mashina ichida. Ha, komfort chaqirdim menimcha. Sizmi? Yo'q, start. Yo'q, unaqa deyapsiz. Faqat komfortda bo'ladi. Komfortda bo'lmaydi, biznesda bo'ladi. Ha. Komfortda Gentralar keladi. Startda esa Matizlar, Sparklar keladi. To'g'ri. Shotdan. Rahmat. You have reached your destination. Hech narsa kerak emas. Yo'q. Shu. Hazillashma. Yo'q, hazillashganim yo'q. Yo'q, qancha bo'ldi? Yo'q. Pul kerak emas, bo'ldi. G'alati ekansiz siz. Yo'q, shunaqa, серьезно sizga aytaman, серьезно. Assalomu alaykum. Yarashmagan. Akani qani? Konditsioner o'chirish. Bo'ldi, bo'ldi, akajon. O'ng tarafdan, chap tarafdan suvingiz bor, ichsangiz bo'ladi. Undan tashqari zaryad устройство. Alo. Nima anaqada? Biznesdami? Yo'q, biznes emas, arzonga chaqirdim. Marhamat, aka. Бесплатно? Qanaqa? Nega бесплатно? Просто бесплатно. Yo'q. Yo'q, aka, серьезно. Man rozi bo'lmayman agar bersangiz, aka. Yo'q, nimaga? Yo'q, aka. Manda pul Yo'q, menga ko'rsatmayapti, aka. Sog' bo'ling, aka. Nega unaqa bu? Man shuni tushunmayapman, aka. Hammasi чётко, aka. Joningiz sog' bo'lsin. Yo'q, man tushunmayapman, to'g'risi, aka. Nimaga unaqa bo'ldi? Ayyomlaringiz bilan. Rahmat. Tez bo'ling, aka. Bexatar. Rahmat. Так. Assalomu alaykum. Make a U-turn. Make a U-turn. O'ng tarafdan, chap tarafdan suv bor, ichsangiz bo'ladi. Zaryad устройство kerak bo'lsa bor. Wi-Fi ham bor mashina ichida. Rahmat. Men arzon bo'lgani uchun oldingiz. Nima? Arzon mashinaga. Yo'q, bu бесплатно. Nimaga? Shunaqa. Pulga-ku. Yo'q, бесплатно. В смысле, там написано, что... Нет, там много чего написано. Бесплатно все. Да? Да, конечно, бесплатно. Oyomingiz bilan. Rahmat. Charchamang. Спасибо. Первый раз такое. Спасибо. Arzimaydi. Ayomlar bilan sog' bo'ling, tinch bo'ling, charchamang. Sog' bo'ling. Nima bu? Naqdga berdim. Yo'q, бесплатно ku taksi. Qanaqasiga? Mana shunaqasi. Klient. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Yaxshi, rahmat. Men Start chaqirgandimda, bu biznes klass keldi-ku. Yo'q, shunaqa, aka, Start. Yo'q, Start emas, aka, meniki. Start, o'tirib oling, aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, aka? Yaxshi, rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat. Men lekin Start chaqirgandim, aka. Yo'q, endi biznesda yaxshi-ku. Startda shunaqa mashina kelsa. O'ng tarafdan, chap tarafdan suvingiz bor, ichsangiz bo'ladi. Mashinada harorati yaxshimi? Yaxshi, aka, bo'ladi. Зарядный устройство kerak bo'lsa bor, Wi-Fi bor mashina ichida. Bluetooth qilib beraymi? Muzika eshitib ketasizmi? Yo'q, shart emas, aka. Bu qanaqa mashina edi, aka? Bu Voling. Bo'ldi, aka. Бесплатно? Qaytib, aka? Shunaqa, бесплатно. Yo'q, ya, hazillashmang, aka. Ya, hazillashganim yo'q, rostdan бесплатно. Ayollar bilan, aka. Charchamang, Rahmat, aka, sog' bo'ling. kattakon. Alloh rozi bo'lsin. Xo'p, aka, charchamang, ishingizga omad, aka. Rahmat, rahmat. Я устал так замерять пути, так долго ждал, чтобы ей доверять. Везде, вместе. Assalomu alaykum. Bo'ling, charchamang. Sog' bo'ling. Nima bu? Naqdga berdim. Yo'q, бесплатно ku taksi. Qanaqasiga? Mana shunaqasi. Pul yetish kerak-ku. Yo'q, nechun? Qanaqasiga бесплатно? Shunaqa, opa. Voy, hoji. Ayomlari bilan tabriklayman. Sog' E, salomat yo'q, e, yo'q. Yo'q. Yo'q, Yo'q. Berishing kerak edi, Bo'pti, berishim ismingiz kerak. nima? Sanjar. Sanjar, bo'ldi. Anaqa kechki tahajjudda bomdodda o'qiydigan odatim bor. Rahmat. Qur'on tushiraman bo'lmasa ismingizga. Alloh rozi bo'lsin Rahmat. sizdan. Baraka Charchamang. yo'lingizga qilaman. Rahmat, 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 tinch bo'ling. Rahmat kattakon. Rahmat. Assalomu alaykum, jigarlar, yaxshimisizlar? Hali bunaqasi bo'lmagan O'zbekistonda, hali bunaqasi bo'lmagan. Menga zakaz beryapti, Startda ishlayapman, biznes klass mashinasida. Odamlarni xursand qilish uchunda, chunki ular hayron bo'ladi. Start chaqirsak, именно Startni yoqib qo'ydim. Start bo'yicha kelyapman, odamlar ko'rib shokdada. Nima uchun bunaqa mashina Startda yuribdi? Yana suv предлагать qilyapman. Ba'zilarda eshikni ochib beryapman-da. Ular вообще shokda. Sizlardan like, подписка, izohlarda qoldiring. Davom etishim uchun ko'proq kommentariy yozing.